Har kuni yangiliklar sodir bo'layotgan kurrai zaminda yaxshiliklarni eshitib tanamiz yayraydi. Mehr-saxovat ishlarini amalga oshirayotgan, insoniyat rivojiga hissa qo'shayotganlar haqida eshitamiz. Ularning borligiga, qilayotgan ishlariga tasannolar aytamiz, havas qilamiz. Biz ham ulardek bo'lishga intilamiz. Yana shunday insonlar borki, ular o'zlari bilmagan holda xatolikka yo'l qo'yib, kimlargadir jabr yetkazishadi. Ayrim kimsalar esa bu ishini qasdan qilishadi. Qabihliklaridan o'zlari jabr ko'rganlari yetmaganidek, boshqalarning ham boshiga kulfat keltirishadi. 25 soat ko'rsatuvi orqali berilayotgan lavhalarimiz xatoliklarni takrorlamaslik va qabih ishlarga qo'l urishdan tiyilishga undashni maqsad qilgan. Bugun dasturimizda xotini hayotiga tajovuz qilmoqchi bo'lgan er. Mehmon xolami yoki massajxona? Mas erkak ichki ishlar xodimiga pichoq bilan tashlangan. Bankdagi firibgar qo'lga tushdi. Shuningdek dasturimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda ham kuzatib boring. Zo'r TV 25 soat. Ushbu sahifalar orqali voqealar rivojini to'laligicha tomosha qilish imkoniga egasiz. Toshkent shahar Yunusobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, patrul post xizmati, profilaktika inspektori hamda milliy gvardiya xodimlari manzilga yetib borishdi. Huquq-tartibot idoralari xodimlari o'zlarini tanishtirgan bo'lsalar-da, xonadon ichida bo'lganlar eshikni ha deganda ochib berishmadi. Qo'shnilar bergan xabarda ma'lum qilinishicha xonadonda baqir-chaqir, to'polon bo'lgan. Shu xonadon bekasi esa telefon orqali navbatchilik qismiga qo'ng'iroq qilib, eri pichoq ko'tarib quvlagani, joniga qasd qilmoqchi bo'lgani va xonaga qamab o'tirganligini bildirgan. Oradan ma'lum vaqt o'tganidan so'ng eshik ochildi. Eri ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Ichkilik ta'sirida bo'lgani, musiqani baland qo'ygani uchun qo'shnilar bezovta bo'lgani haqida ertak to'qishga harakat qildi. Nalmanli hammasi, mana hozir ko'ryapsiz, trezima. Ichkanmisiz? Ha, ichkanman. Boy ichuvdim. Nima bo'ldi, aka, qo'ni qo'shni bekor telefon qilmasa kerak? O'zidan o'zi. Muzika. Hop. Uyda remont. Hop. Usti ishlayotgandi ustali. Hop. Uyda remont, muzika bo'yotgandi. O'shanga yoz etib olgandir bu qo'shni. Boshqa hech nima bo'lgani yo'q. Mana xotinim but-butu. Ko'rvasizlar, urush janjal yo'q, yo'q kishilinmagan, hech qatim yo'q, hech nima qilinmagan. Unga ham hech nima qilmagan, but-butu. Hozir keladi, o'zi aytadi. Hech nima bo'lmadi, muzika o'ynaganiga. Qo'shnilar boshqacha gap gapirdi o'shanga. Yo'q, muzika etdi, baqir chaqirmas, etdi. Hech kim yo'q edi mana ikkalamiz o'tirib biz, men ichdim, kayfim bor edi, muzika baland edi. Kulum bilan ustida ishladi, muzika qo'yib endi ishlaydi baribir, любой usti. Hamma musofirchilik, hamma o'ynaydi, kulgi qiladi. Muzika qo'yib, bugun zalni bitirib, yo'q-yo'q qilgan o'ziga, ozgina aboylar yopishtirilganiga, ozgina muzika balandroq edi. O'shanga balkim u bukim boshqacha tushuntirib yuborgandir. Boshqa hech nima bo'lgani yo'q. Mana xotin but-butu, mana hozir o'zi ham keladi. Ichki ishlar bo'limiga topshirilgan gumonlanuvchi tibbiy ko'rikdan o'tkazildi va holatga oydinlik kiritish maqsadida surishtiruv ishlari boshlandi. Halo. Biz keldik. Biz ishlashga keldik. Ichki ishlar. Maxsus komissiyaning qarori bilan faoliyati saqlangan bo'lsa-da, ayni damda ham mijozlarga xizmat ko'rsatishda davom etayotgani haqidagi xabarga asosan tezkor guruh spa salonini o'rgandi. Ana qilasizlarmi? Intim. Yo'q, nima intim qilamiz? Qana kelmaydi intimimiz. Intim qo'yib beramiz sizga qanaqa qilib? Qo'yib bering. Tashkanlaringiz. Bo'ldi, qo'yib bering. Kirgan odam ketichka bilan kirgan hozir. Qo'yib bering. Qo'yib beramiz. Qo'yib bergandan keyin keyin sizga to'g'ri ko'riladi. Xo'p. Kimniki sizniki kim deyapti? Kimniki? Kim bo'lasiz o'zi? Kim bo'laman? Ishchimi? Qanaqa ishchi? Sizga odam keladi? Hujjatlaringiz bor? Siz boshliqsiz. Hujjatlaringiz ham bormi? Siz boshliqsiz, mana hujjatlaringiz.
Ne sizi şahsi mi? Biz mi? Aa, pasport mu? Aa, şahsi pasportu ne kadar soradım ki? Ne tür para işkence? Mehmonxona niqobi ostida massaj bilan shug'ullanayotgani ma'lum bo'lgan muassasaga kirilganida bir nechta qiz ayollar hamda mijozlar borligi aniqlandi. Xonalarning birini ichidan berkitib olgan qiz uzoq vaqt eshikni ochmay turib oldi. Ochmayapti-ku, nima qilayman? Sabab ochmasligini, nimadir sabab. Bolachaqasi bor, qaynonasi bor, eri bor. Yomon ish qilganmi? Yomon ish qilgan bo'lmasa ham, kamera televizordan chiqqanda nima xayolga boradi odamlarning fikrini bilasiz. Shuni hozir bizga ko'rsin, agar bizda agar haqqoniy bu narsa bo'lmagan bo'lsa chiqarmaymiz biz. Haqqoniy hech narsa yo'q-ku, ko'rib turibsiz. Biror narsa bilan ushlayapsiz. Mana telefonda ham chiqarib turibsiz. Bajarmayapsiz siz hozir. Yaxshi qiz. Keldi. Eshigingizni oching. Xona ochilganida esa berkinib olgan deb taxmin qilingan qiz qochib ketgani ma'lum bo'ldi. Chekkaroq otlaring yo yonida. Oynadan chiqdi. Mijozlar mehmonxonaga boshqa shahardan safar, hayotiy ehtiyoj va turli sabablar bilan kelib, bir kecha yoki yumush tugaguniga qadar dam olib ketishi tushunarli. Biroq o'zi Toshkentda yashab, yana shu shaharda mehmonxonada qolishi kulgili emasmi? Цель вашего приезда сюда? Отдыхать, спать. Спать? Как понять спать? Приехали отдохнуть, уснуть? Да, отдохнуть, поспать. Много дней не спал, пришел выспаться. Где проживаете? В Бехтемирском районе. В Бехтемирском районе. Вы с другом приехали, чтобы отоспаться, я правильно понял? Да. Да. Правильно. Спиртное потребляли? Я да. А чего сразу домой-то не поехали? Я поспать пришел. Устал я дома. Дом устали? Да, шум, шумно дома. Понятно. А ваша цель приезда? Мы с другом вместе. Ну хорошо, он устал, да. И мы поняли, что он устал. Просто вместе компанию составляют. Вместе спали, что ли? Не, ну понятно, что уснуть. А вы компанию составили, нам непонятно чуть-чуть. Я его позвал. Вместе? Покушать, выпить. И вот я спать лег, он уехал. Vaziyatni o'rgangan ichki ishlar organlari xodimlarining kuzatishlari ham mehmonxona massaj uchun mijozlar qabul qilganligini tasdiqlashdi. Tungi xizmatim bo'lmaydi. Xonadonlarning birida spa salon xizmat olib borayotganligi haqida xabar kelib tushdi. Xonadonga kelib tekshirganimizda haqiqatan ham bu yerda spa salon ish olib massaj ish olib borayotganligi oydin bo'ldi. Bu yerda mana mehmonlarni kutib olish xonasi. Bu yerda yotoqxonasi. Bu yoq ham massaj xona. Hozirda profilaktika inspektori bilan tegishli choralar ko'rilmoqda. Holatga oydinlik kiritilib, tegishli tartibda chora ko'rish uchun hujjatlar rasmiylashtirildi. O'zbekiston Respublikasining fuqaroligi to'g'risidagi qonun rasmiy e'lon qilingan kundan e'tiboran 6 oy o'tgach kuchga kirishi belgilab qo'yilgan edi. Fuqarolik to'g'risidagi qonunning 6-moddasida ushbu qonun kuchga kirgunga qadar O'zbekiston Respublikasida fuqaroligi bo'lmagan shaxs guvohnoma bilan yashab kelayotgan va chet davlat fuqaroligini olmagan respublikamiz hududida 1995-yilning 1-yanvarigacha doimiy ro'yxatdan o'tgan shaxslarning fuqaroligi tan olish tartibi amalga kiritilgan. Guliston shahar ichki ishlar migratsiya va xorakni rasmiylashtirish guruhi tomonidan 120 nafardan ortiq fuqarolarimizni hujjatlari tegishli tartibda jamlanib boshqarmaga yuborilgan bo'lsa-da, hozir mana bugungi kunda 1 oy 2 oy muddat ichida 54 nafar fuqarolarimizga fuqarolik pasportlari tantanali ravishda topshirildi.
Sirdaryo viloyati hududida 8368 nafardan ortiq fuqaroligi bo'lmagan shaxslar doimiy istiqomat qiladi. Shulardan 3300 nafaridan ortig'i respublikamiz hududida 1995 yil 1 yanvariga qadar kirib kelgan va doimiy ro'yxatdan o'tgan. Joriy yilning 11 sentyabr kuniga qadar yuqoridagi toifadagi shaxslardan 777 nafari viloyatning shahar va tuman ichki ishlar bo'limi Migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish xizmatlariga murojaat qilgan bo'lib, ularning hujjatlari o'rnatilgan tartibda ko'rib chiqildi. Respublika migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bosh boshqarmasi tomonidan murojaatlarning 206 tasiga ijobiy xulosa berildi. Bugundan e'tiboran men O'zbekiston fuqarosi deb tan olindim. Bundan cheksiz minnatdorman prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevdan. Shu bugundan e'tiboran O'zbekiston fuqarosi sifatida xalqimizga, vatanimizni ravnaqiga, yoshlarimizni ma'naviyatini va madaniyatini rivojlanishiga o'z hissamni yanada kuchliroq qo'shaman. Fuqarolik to'g'risidagi yangi tahrirdagi qonunning 6-chi moddasi asosida O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini soddalashtirilgan tartibda olish uchun arizalar ko'rib chiqish muddati 3 oy ekanligini eslatib o'tamiz. Tungi soat 22:25 da Jizzax shahridagi 3-sonli ichki ishlar bo'limiga 1984 yilda tug'ilgan ayol qo'ng'iroq qilib, turmush o'rtog'i mast holatda uni haqorat qilib, tinchligini buzayotganligini ma'lum qildi. Voqea yuz bergan Kimyogor mahallasiga yetib borgan profilaktika inspektori oila boshlig'ini tinchlantirishga urinib ko'rdi, ammo janjalkash qonun posbonining talablariga bo'ysunishi o'rniga faol qarshilik ko'rsatdi. O'z navbatida profilaktika inspektori ichki ishlar bo'limi navbatchilik qismiga murojaat qildi. Shundan so'ng bir nafar ichki ishlar organlari xodimi yordamga yetib keldi. Buni ko'rgan bezora soha vakillarini haqorat qilib, oshxona pichog'ini qo'lga tutgancha hammani pichoqlashini aytib tahdid qila boshladi. Shunga qaramasdan ichki ishlar xodimlari yaqinlashayotganligini ko'rgan erkak jang qoidalarini o'zgartirdi. Bu safar u o'z joniga qasd qilishga va'da bera boshladi. Tabiiyki, ichki ishlar organlari xodimlari kuch ishlatib, undan pichoqni tortib olishdi. Pichoq xolislar ishtirokida hujjatlashtirilgan. Janjalkash esa ichki ishlar bo'limiga keltirildi. Holat yuzasidan tegishli tartibda jinoyat ishi qo'zg'atildi. U endi oilasida ko'targan janjali bilan birga ichki ishlar organlari xodimlariga faol qarshilik ko'rsatganligi uchun javobgarlikka tortiladi. Ta'kidlash joiz, ichki ishlar organlari xodimlari tezkor choralarni ko'rishmaganida kimningdir hayoti xavf ostida qolishi hech gap emas edi. Kayf tarqalgan ayblanuvchi hamma aybini aroqqa to'nkamoqda. Bu uning qilmishini oqlamaydi. Aksincha, ichkilik ta'sirida jinoyat sodir etish huquqiy jarayonda og'irlashtiruvchi holat sifatida baholanadi. Bugun mamlakatimizda barcha sohalarda tub islohotlar amalga oshirilmoqda. Maqsad aholi farovonligini oshirish, odamlar uchun munosib turmush sharoitlarini yaratib berish. Yurtdoshlarimiz ham bo'layotgan o'zgarishlar, yangilanishlardan mamnun. Ularning ertangi kunga bo'lgan ishonchi tobora ortmoqda. Afsuski, ba'zi kimsalar ana shunday islohotlar, yangilanishlar va o'zgarishlar yo'lida g'o bo'lmoqda. Qashqadaryo viloyati Nishon tumani Yuksalish mahalla fuqarolari yig'inida yashovchi fuqaro orzu, umidlar, yaxshi istaklar bilan kredit olish maqsadida Mikrokredit bank Nishon tumani filialiga murojaat qiladi. U fuqarolik pasportining nusxasini topshiradi, ammo tayinli javob ham, kredit mablag'ini ham ola olmaydi. Ma'lum bo'lishicha, bank xodimi boshqa hujjatlarni o'zi tayyorlab, murojaat qilgan fuqaro nomidan kreditni o'z ehtiyojlariga ishlatib yuborgan. 2020 yil fevral oyidan Mikrokredit bankga shurgan uchib keldim. 2020 yil 24 aprel kuni mijoz Toshqulon Alfar hujjatlarni bankga taqdim qildi kredit olish maqsadida. Kredit rasmiylashtirib Toshqulon Alfarga qo'l qo'ydirdim. Nerosiga Toshqulon krediti chiqqanini xabardor qilmasdan o'z maqsadimda foydalandim. Qilgan ishimdan pushaymonman, boshqa takrorlanmaydi. Fuqarolardan kredit olish maqsadida kelganlarida bankka hujjatlarni duch kelgan xodimga bermasliklarini maslahat beraman. Tuya ko'rdingmi, yo'q deganlaridek, bank xodimi yana hech nima bo'lmaganidek yuraveradi. Buzoqning yugurgani somonxonagacha, firibgar bank xodimining noqonuniy ishlari esa ekspertizagacha bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan Nishon tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 228 moddasi 1 qismi va 228 moddasi 3 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Uning qilmishlari fosh etildi. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda.
Ayol tabiatning nozik xilqati, u yaratuvchi, ona. Ularga har qancha ta'rif va tavsif bersak oz, ammo mana shunday nozik xilqatlar orasida nafs domiga tushib, havoiy boylik ilinjida turli noqonuniy yo'llarga kirib ketayotgan ayollar borligi achinarli. Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanining Anaroz mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi, yoshi 50 ga yaqinlashayotgan ayol nafsini jilovlay olmaydiganlar toifasidan bo'lib chiqdi. Ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan qoradori 2020 tezkor tadbiri davomida uning yashash uyi xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganida hovlisida joylashgan molxona yonidagi qo'shimcha xonada jami 6 tub giyohvand o'simligi uzilgan holatda turganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan Chiroqchi tumani ichki ishlar organi faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarma huzuridagi tergov bo'lim xodimlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270 modda 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Hujjatlashtirib olingan nam holatdagi kanabis o'simligining og'irligi 5815 gramni tashkil etdi. Shu 6 tib ekdim majburlikdan. Pishaymanman to'g'risi. Hech kim qilmasin. Juda qattiq pishaymanman. Hech kimga ravo ko'rmayman. Mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Dunyo yaralibdiki, yaxshilik va yomonlik, ezgulik va yovuzlik o'rtasida kurash to'xtamaydi. Bunga ko'proq odamzodning o'zi sababchi. Negaki baloyi nafs buyurmaydigan boylik ilinjida odam bolasi yomonlik, hatto yovuzlikdan da tap tortmagani achinarli. Eng yomoni o'zgalar hayotini zaharlash evaziga boylik orttirish ilinjida giyohvand moddalarga rujju qo'yish yovuzlikdan boshqa narsa emas. Yaqinda ana shu toifa shaxslardan yana birining kirdigonlari fosh etildi. Chiroqchi tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan qoradori 2020 tezkor tadbiri davomida tumanning Qumdaryo mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaroning yashash uyi hovlisi ko'zdan kechirilganida 8 tub yashil rangli, o'tkir hidli giyohvandlik moddasiga o'xshash o'simlik borligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan Chiroqchi tumani ichki ishlar organi faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarma huzuridagi tergov bo'lim xodimlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270 modda 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Nam holdagi kanabis giyohvandlik o'simligining og'irligi 28657 gram tosh bosdi. 2020 yil aprel oyidan 8 tup xodimga nashakkim. Өзім ұстымыл қылыш үшін. Әл ұстымыл қылмай ған едім, бірінші кішін халқымдан, айлы азарымдан, әмі бәршәсінен кешіріп тұрым. Қыған ішімнің пішейменнен, бәрзентлерімді алды да, халқымның алды да пішін. Өзім үші өт болды. Пішейменмен кешіріңіз тұрым. Mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Chilonzor tumanida o'tkazilgan patrullash ishlarida xizmat xodimlari tomonidan fuqarolarga tungi vaqtlarda maqsadsiz ko'chada yurmaslik, tibbiy niqob taqish va ijtimoiy masofaga amal qilish bo'yicha ogohlantirishlar berildi. Belgilangan vaqtdan keyin faoliyatini davom ettirayotgan xizmat ko'rsatish va savdo shoxobchalari o'rganildi. Avtomashinalarni yuvish shoxobchasi oldida o'tirgan mana bu 2 nafar qiz jamoat joyida niqob taqmagani uchun ogohlantirildi. Ularning shaxsiga aniqlik kiritish jarayonida biri janjal ko'tarib, barchani o'ziga qaratishga harakat qildi. Yoqmasin, ko'rsatmadi. Ko'rsatmas, ko'rsatmadi. O'chirsa kamerasin. Baqirmayman, qorovlik qilyapti. Nima qilish? Qorovingiz uxlasa. Rasmda shaxsiy hujjat. O'chirsanmi? Sizga men qilyapmanmi, ko'rsatmadim narsani? Ko'rsatingan bo'lsa ko'rsating. Janjal qilmayman bu yerda. Yoqmasa so'ramang. Qorovni qo'liganingizda gaplashamas bilan. Siz chiroyli gaplashsiz. Karantin paytida nima bo'lish ko'cha? Nima? Yosh bolaman. Sizga ko'chada yursizdan so'rang, ota-onamdan so'rang. Kimsiz, manki? Xodim. Maylimmi, o'zimni vatanimda yuraman, xohlaganimda yuraman. Sizlar xodimiman, ko'rmayapti qo'lman. O'zimni vatanimda xohlaganimda yuraman. Manga o'rgatasiz, karantin qonuni ochilib bo'ldi. Ochilmagan, yengillashtirildi. Ochilgani uchun to'ylab o'tqaverasiz, manga o'rgatmang. Ha, yengillashtirildi. Yurish mumkin. Mumkin deyilmi? Yo'q, sizdan so'rayman men ko'chada yurishni. Qoplavasizmi? Xohlaganimda yuraman. Mana. Buni
İçki işler bölümüne teklif edilgeni de ise bu isim bastan karşılık korsattı. Ma boysun mu yapsın? Nima qilasiz bo'lsa qasam? Rasmi. Bo'ysinmasdan nima qilasiz? Rasmi. Fuqarolar ichki ishlar bo'limiga olib kelinib, shaxsiga aniqlik kiritildi va hujjatlar rasmiylashtirilib, profilaktik inspektor ixtiyoriga topshirildi. Chilonzor tumani 3-soli ichki ishlar bo'limiga tungi xizmatga jalb etildim. Tungi xizmat paytimda Qatortol ko'chasini aylanib yurgan vaqtimda 2 nafar ayol fuqaro tibbiy niqob taqmaganligini ko'rdim va yonlariga borib tibbiy niqob taqib olishlarini ogohlantirdim. Shundan so'ng shaxsiy qilgan hujjatlarini so'radim. So'ragan vaqtimda shovqin solib, qo'pol ravishda ichki ishlar xodimini qonun talabi bilan bo'ysunmasdan qarshilik ko'rsatishdi. Shundan keyin ularni 2-soli ichki ishlar bo'limiga olib keldim va profilaktik inspektoriga topshirdim. Aziz yurtdoshim. Mana bu dahshatli lavhalarga bir zum nigohingni qadar. Qara, bir uyum temir parchasiga aylangan ushbu transportlar qoldig'i, haydovchisining ehtiyotsizligi, shoshma-shosharligi, yo'l harakati qoidalariga amal qilmasligi natijasida bir qator insonlarning bevaqt o'limiga sababchi bo'ldi. Hurmatli haydovchi, bu sinovli dunyoda shusiz ham qisqa bo'lgan inson umrini yanada qisqarishining sababchisi bo'lib qolmang. O'zingiz va o'zgalar hayoti xavfsizligi uchun mas'ul ekanligingizni bir zum bo'lsa-da unutmang. Bir soniyalik shoshma-shosharlik bir umrlik afsus nadomatga sababchi bo'lib qolmasin desangiz, yo'l harakat qoidalariga, harakatlanish xavfsizligi talablariga rioya qiling. Tezlikni oshirmang, transport vositasini mast holda boshqarmang, quvib o'tish talablarini buzmang, doimo hushyor va sergak bo'ling. Yo'lingiz ravon, hayotingiz farovon bo'lsin. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz mana shular. Ulardagi hayotiy voqealar kimlargadir ibrat bo'lsa va hayot yo'lida naf keltirsa, biz o'z maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Hamisha yaxshiliklar og'ushida, yaxshilar safida bo'laylik. Ko'rganlaringiz, eshitganlaringizdan to'g'ri xulosa chiqaring. Dasturimizni kuzatib boring va uning ishtirokchisiga aylanib qolishdan saqlaning. Omon bo'ling. Shuningdek, dasturimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda ham kuzatib boring. Zo'rtiba 25 soat. Ushbu sahifalar orqali voqealar rivojini to'laligicha tomosha qilish imkoniga egasiz.